Do'stlar, oddiy formulasi qanday kelib chiqadi? Sinus alfa plus alfa qilasan. Sinus alfa kosinus beta bo'lishi kerakmi? Beta uni ham alfa bo'ladi. Keyin sinus beta bo'lishi kerak. Yana alfa bo'ladi, keyin kosinus alfa. Formula qanaqa ekan? Sinus 2 alfa barobar 2 kere sinus alfa kere kosinus alfa. Mana. Bunga misol ko'rsatib beraman, qarang. Misol uchun aytaman. Alfa tegishli pi taqsim 2 u pi deydi, sinus alfa deydi 3 taqsim 5. Sinus 2 alfani toping. Nima qilasizlar? Formula yozasizlar, sinus alfa kere kosinus alfa. Keyin bu yoq qanday bo'ladi? Mana bu kosinus alfa, sinus alfa bu kosinus alfa. To'g'rimi? Kosinus alfa topishni asosiy birinchi trigonometriyani bo'lamiz. Qanaqa edi? Sinus kvadrat alfa bilan kosinus kvadrat alfa emas 1 galikda qo'yamiz. Ketdik, nima bo'ladi? Mana buning o'rniga 3 taqsim 9 taqsim 25 plus kosinus kvadrat alfa teng 1. Kosinus kvadrat alfa teng 16 taqsim 25 bo'ladi. Kosinus alfa 4 taqsim 5, kosinus alfa minus 4 taqsim 5. Qaysi birini olamiz? Minus 5 ni olamiz. Nega? Chorakchi. Ikkinchi chorakda kosinus alfa. Bo'ldi. Endi bu birinchi ishga aylanadi, endi mana bu ishga o'tamiz. Ikkinchi ish tamom. 2 kere 3 taqsim 5 kere minus 4 taqsim 5. Hisob kitobini qiladigan bo'lsak, minus 24 taqsim 25. Tushunarli bo'ldimi yo'qmi? Mana bu sinus 2 alfani formulasi. Ana endi qarang, mana bu sinus 2 alfani formulasi ekan. Xo'p, bu umumiy formulasi deyiladi, universal formulasi endi. Universal formula. Nima uchun universal formula? Chunki u sinus 2 alfani tangens orqali yoyiladi. Qanaqa? Qarang. Tangens 2 alfa barobar x. Sinus 2 alfa barobar 2 ta tangens alfa taqsim 1 plus tangens kvadrat alfa. Qachon ishlaydi? Tangens alfa ni bilsanglar, tangens sinus 2 alfani topib beradi. Tushundinglarmi? Tangensni bilgan holatda sinus 2 alfani topish uchun kerak. Davom etamiz. Endi kosinus 2 alfani formulasi. Bu lekin uzunroq cho'p ko'rinishi bor. Har bittasini ishlash holatini tushuntirib beraman. O'zi kosinus alfa plus alfani qarasanglar, qarang. Kosinus alfa plus kosinus alfa bo'lsa, birinchi ikkita kosinus minus ikkita sinus keladi, to'g'rimi? Qarang, kosinus alfa kosinus beta bo'lishi kerak, kosinus alfa bo'lib qoladi, minus sinus alfa yana sinus alfa bo'lib qoladi. Kosinus 2 alfani formulasi to'ppa-to'g'ri. Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa. Tushundingizmi? Endi to'g'rimi? Misol bilan tushuntirib beraman. Da kosinus kvadratdan sinus kvadratdan ayirmasi bo'ladi bu narsa. Misol bilan tushunolsanglar jamlab qiyin bo'lmaydi menimcha. Qarang, tasavvur qilaylik, kosinus alfani aytsanga 7 taqsim 25. Sinus alfani aytdi. O'z tavsiyada bo'ladi, nima edi? Minus 24 taqsim 25 bo'lib qoladi. Kosinus 2 alfani topdik. Просто kvadrat ayirmasini topasiz. Tamom. Nima qoladi? 9 taqsim 625. Yo'q-e? Mana kvadrat 49 taqsim 625 ayrilgan 576 taqsim 620. Mana bu nimaga ko'rgazmaydi, hech qilmaydi. Formuladagi minus. Ha. Mana bu minus chiqarmaydi, mana bu sinus kvadrat-ku. Kvadrat deb bo'ladi. Ayirsang 2 bo'ladi. 7 27 mi? Minus 527 taqsim 625. Tushuntira oldimmi? Buni boshqacha ko'rinishi endi. Buni problemasi nimada? Ikkita trigonometrik funksiyani topdi. Lekin agar davom etamiz. Qarang. Bu birinchi ko'rinishi edi. Agar sizlar faqat sinus orqali ifodalansangiz, kosinus kvadrat alfa o'rniga 1 minus sinus kvadrat alfa qo'yib yuborishinglar mumkin. Agar siz
kosinus kvadrat alfani 1 minus sinus kvadrat alfa bilan alishtirsak, natija nima bo'ladi? 1 minus 2 sinus. Kosinus 2 alfa barobar 1 minus sinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa. To'g'rimi? Shunda kosinus 2 alfa teng 1 minus 2 da sinus kvadrat alfa bo'lib qoladi. Bu nima uchun kerak? Xo'sh, faqat sinus bo'yicha yoyilmasligi kerak bo'ladi-da. Tushundinglar? Keyinchalik darajani pasaytirish uchun kerak. Faqat sinus berib qo'ysa, shuni formulada topib ketsa bo'larganda. Faqat sinus berib qo'ysa ishlatiladi. Misol ko'rsatib beraymi? Masalan, sinus alfani deylik 3/5 tasida. Ha? Katta o'zibmi? Sonli suratlarlaymiz. Ha, sinus kosinus 2 alfani so'rasa 1 minus 2 kere sinus kvadrat alfa 1 minus 2 kere 9/25 18/27/25 bo'ladi. Arifmetikasini tushunib o'tirmayman, mayli. Savollar bormi? Hatta kosinus alfani topsa bo'ladi, eshitdi o'zi. Bo'ladi, topib qilsang ham bo'ladi, lekin bu osonroq edadi-da, qara. Mana qilsang xuddi mana bu yoqdagidaqa, misol bo'lib qoladi. Tushundingmi? Kosinus 2 alfani formulalari keyinchalik daraja pasaytirish, yarim burchak formulalari. Bilsam qanaqa ishlaydi. Kosinus 2 alfani bilib olsang formulalarni o'zib, 4 ta formulasini beraman. Shunaqa ishlaydi bo'ldi. Maza qilasan. Qarang. Keyin agarda sinus alfani o'rniga ketib qo'ysak, nima sinus kvadrat alfa 1 minus kosinus kvadrat alfa mana formula qaysi bo'lishi kerak? Mana formula. Kosinus 2 alfa barobar kosinus kvadrat alfa minus qolishdi 1 minus yana kosinus kvadrat alfa. Kosinus 2 alfa barobar 2 kosinus kvadrat alfa minus 1 bo'lib qoladimi? Mana formulasi bor. Keyin buni universal formulasi bor. Qaraydi, buni ham universal ko'rinishi bor. Tangenusli universal ko'rinishi bor. Test qanday chiqdi? Javoblarni tashladimi? Yo'q. Qapa telefon o'tiryaptimi yo'qmi? Yo'q, o'chishmayapti. Nega? Bular universal ekanligi nimada? Agar masalada sinus 2 alfa va kosinus 2 alfa keyin hammasi aralash-quralash bo'layotsa borku, yana tangens alfa ham kelib qolsa, sizlar hammasini faqat bitta o'zgaruvchi orqali yo'yishinglar mumkin. Ya'ni tangens alfa orqali. Bu nima imkoniyatni beradi universal formula? Odatda berilayotgan misolni bir jinsli qilib qo'yadi. Tushundinglarmi? Sizlar bitta misolda ham sinus alfa kelgan, ham sinus 2 alfa kelgan, ham kosinus 2 alfa kelgan, ham tangens 2 alfa kelgan. O'sha achavot bo'lyapti misolda, to'g'rimi? Sen nima qilishing kerak? Buni soddaroq qilishing kerak. Mana bu yo'ysang, o'zgaruvchilar ko'payib ketadi. Bilasizmi? Trigonometrik funksiyalar har xil bo'lib ketadi. Yo'sh ko'zingdan qochishni boshlaydi misol. Bu universal formula nimaga kerak? Bu misolni bir so'z bilan aytganda bir jinsli tengdamaga, bir jinsli misolga olib kelib qo'yadi. Tushundinglarmi? Tangensi ketib qo'yadi, ta'da berib kelasiz misolda keldi. Yetib bordi-ya? Kecha esladim, o'tiribsan, desay. Bu keyingi bir kelgansan, sen. Qanday zo'r qo'ygan? Nima umrsin tashlab oldik? Kecha yotib esladim-da. Avariya qilgan mashinani.
katta bo'lsin. Sen bu sefer ne o? Karası bu şeyin sikletten sal beraptı o'rtog'ing bor nega? O'sha bo'lsa-da. Bor o'ziga emas, qani bo'lsa ham aytaman o'ziga. Nima qilsa o'sha qiladi, ha? Eslayman-da. Shunday qilmasdim. O'qirdim, havas qilardim. Asl rejalarni ko'p keladi. Bir yilda shunchalik o'zgarish mumkinligini qanday ko'rding? Yaxshilar ekan. Mixda o'qirdi, shunday o'qirdi. Mana bu formula faqat sinus 2 alfani adashtirmaydi, tangens formulasi. Mesel tutup ko'rdi. Mana. Tangens 2 alfani formulasi. Tangens tiki yo'q. Agar tangens 2 alfa kelib qolsa, prosta mana bu formulani teskarisini olasan. Tushundinglar? Bir taqsim tangens 2 alfa degandek. Bu o'zi odatda men katangesni ishlayman, yomon ko'raman. Funksiyalarni eng yomon ko'rgan funksiya katangens. Chunki hech qanaqa qonuniyatga yaqin emas-da, u juda chiroyli emas funksiya. Notasroq funksiya. So'zlar. Keyin men musbat. Bu qanday bo'ladi yo? Shuni 2 ga ko'paytirib bo'lamiz. 2 ga ko'paytiraman, 2 ga bo'laman. Nimaga? Ikkita sinus alfa, kosinus alfa. Nima formulasini beradi? Sinus 2 alfa, to'g'rimi? Sinus 2 kere 22,5 gradus taqsim 2. Yani to'poyga o'xshab sinus argumentidagi bilan sinusdan tashqaridagi maxrajdagi 2 ni qisqartirmaymiz. Bu argumentda. Xuddi logaritmning asosi argumenti bo'lardi-ku. Shunaqa argument bu. Da. Sinus necha gradus bo'lib qoladi? 45 gradus taqsim 2. Mana bu narsani o'zi izos 2 taqsim 2 yana 2 bo'lsa, izos 2 taqsim 4 bo'lib qoladi. Tushunarli bo'ldimi? Xo'p, ana endi qarang. Tushuntirib beraman endi ikkinchisi. To'g'riroq yana bitta misol. Mana bu qarang. Kosinus kvadrat 75 gradus minus sinus kvadrat 75 gradus. Nima bu? Kosinus kvadratdan minus sinus kvadratdan nima? Chiqarib. Yomon bo'ladi ishlamaz. Kosinus 2 kere 75 gradus bo'ladi. Kosinus necha gradus bo'ladi? 150 gradus. Biz buni kosinus pi minus 30 qilib olamiz. Minus kosinus 30 gradus kelib qoladi. Keltirish formulalari bo'ladi. Izos 3 taqsim 2 minusdan. Tushunarlimi yo'qmi? Rahmat. Keyingisi. Men aynan o'zini ishlab bermayapman. Boshqa sonlarga yozib ketyapman. Charchab qolmayapsizlarmi? Gaplashib, sen iroda qarang, o'qigan. Salom. Ha? Chiqmadi. Ha? 5 ise. Ikkita kosinus kvadrat qarang, 15 gradus minus 1. Bu qaysi formula bu? 2 kosinus kvadrat alfa minus 1mi? Bu ham kosinus 2 alfani beradimi, yo'qmi? Kosinus 2 alfa o'zimi chizdim? Chuqur kosinus 2 kere 15 gradus. Kosinus 30 gradus bo'lib turib, izos 3 taqsim 2 bo'ladi. Yoki mana bu 12. 1 minus 2 sinus kvadrat pi taqsim 8 deydi. Bu necha bo'ladi yo'q? Bu chisti kosinus 2 alfa, alfani o'rnida pi taqsim 8 keladi. Kosinus 2 kere pi taqsim 8, kosinus pi taqsim 4, 45 gradus. Izos 2 taqsim 2 qiymati. Endi qarang. Mana bu. Çok var. Bunu tamam oldu. Ha? Tamam oldu.
kamera chiqadi. Yaxshi. Qaraymiz. 15 misol beramiz. Bize yana kadar to'lamak. Homiylikda mingta bo'ldi, jiya. Shunga yetadi. Ikkita tangens 22,5 gradus taqsim 1 minus tangens kvadrat 22,5 gradus. Qaranglar. Universal formulaga tushadimi yoki tangens 2 alfa gap? Qayerdan bilib olamiz? Universal formulalarning mahrajida 1 plus tangens kvadrat alfa bo'ladi. 1 minus tangens kvadrat alfami bu? Bu demak tangens 2 alfa formulasi. Ko'plar sinus bilan adashtiraveradi. Sinus 2 alfada 2 tangens alfa taqsim 1 plus tangens kvadrat alfa bo'ladi. Shundaymi? 2 tangens alfa taqsim 1 minus tangens kvadrat alfa tangens 2 alfa beradi. Tangens 2 kere tangens qilish kirasi bo'ladimi? 1 ga teng. Tengsi. Universal formula kelyapti bu yerda, qarang. Mana masalan 17 da 1 minus tangens kvadrat 75 gradus taqsim 1 plus tangens kvadrat 75 gradus. Qaysi formulaga kelib turibdi? Kosinus 2 alfa universal formulasi, to'g'rimi? O'zingizlar ishlaysizlar. 19 20 daraja. Yo'q, 19 yilda sargina sizlarni aldashga harakat qilyapti bu. Qo'yinglar, sochilib olsin, teginglar. Tangens pi taqsim 12 taqsim 1 plus tangens kvadrat pi taqsim 12. Bu misolni qanaqa ishlaymiz? Xo'sh, bu universal formulaga keladi agar mana bu ikkisi bo'lsa, to'g'rimi? Nima qilib qo'ya olmaymiz? Mana bu nimaga kelib qolyapti? Universal. Sinus formulasini 2 kere 1 taqsim 2 kere sinus 2 kere pi taqsim 12, to'g'rimi? Mana bu pi taqsim 6 ni beradi 30 gradus, shunaqami? Mana bu nima deymi qoldi? Sinus pi taqsim 6, sinus 30 gradus. 1 taqsim 2 mi? Bu ham 1 taqsim 2, bu ham 1 taqsim 2. Ko'paytma? 1 taqsim 4. Keyingisi. Nima qo'shib aytyapti? Davom etamiz demak, qarang. Bu yerda universal formulada ishlashlarni sizlar xohlayapti. Masalan, boya kursi berganda 21, qarang. Sinus alfani 1 taqsim 4 deyapti-da, minus 1 taqsim 4 ekan. Kosinus 2 alfani so'rayapti. Qaysi formulasini ishlayapmiz kosinus 2 alfani? Faqat nima qatnashgani bo'yicha ishlaymiz? Sinus qatnashgani bo'yicha ishlaymiz. Barni o'qilama. Yo'ydagidek ko'tardi ekanlar. Ikki qo'lab ko'tarib tur, qani? Yo'q, sana kallaga aytaman. Bitta qo'lab ko'tara olmaydi. Bunday bo'lishi. Mana kosinus 2 alfa so'raydi. Kosinus 2 alfani nima qilamiz? 1 minus 2 ta sinus kvadrat alfa orqali ishlab ketamiz. Ishlab beraman, maylimi? Oson mavzuda bu. Agar qarang, keyingi misollarda 22 tangens alfani uchlasada sinus 2 alfani so'rab qolsa, aynan shu payt biz qaysi formula orqali ishlaymiz? Universal. Universal, ha? Tushundira oldimmi? Istadinglarmi? Xo'sh, qarang. Yoki ba'zida yana misol ko'rsatib beraman. Qarang, shtrixlarda bular, o'zimiz. Qarasizlarki, katangens alfani 5 taqsim 4 dedida, sizlardan kosinus 2 alfani so'rab qoldi. Nima qilamiz? Katangens bo'yicha hech qaysi narsa topib bo'lmaydi, to'g'rimi? Tangens topib olamiz. Agar katangens 5 taqsim 4 bo'lsa, tangens alfa nechi bo'ladi? 4 taqsim. 4 taqsim 5 bo'ladi. Tangens alfa 4 taqsim 5 bo'lgandan keyin mana buni formulaga izlaymiz. 1 minus tangens kvadrat alfa taqsim 1 plus tangens kvadrat alfa. Qiyinmasmi? Savollar yo'q menga. Kamchilik yetardimi? Davom etamiz. Mana o'sha 25 ta ishlab bermayman, tushuntirib ketaman. Sinus alfani minus 16 degan.
Keyin kosinus 2 alfani so'ragan. Bu yoqda aynan kosinus 2 alfani sinusli formula bo'yicha yozasizlar. Qanaqa formulasi? Ana shunday. Tushundinglarmi? 20 qarang. 26da qarang. Kosinus alfani beryapti 1/5. Kosinus 2 alfani so'rayapti. Kosinus kvadrat alfa minus kvadrat. Ayni kosinus formula uchun. Trigonometriyada sizlarni kim kuchli qiladi? Nima formula yodlaganing bo'ldi. Trigonometriyada murakkab narsa yo'q. Hamma qoidani yodlab olsangiz yo'q ketaveradi. 22 ga qaraymiz. Tangent alfa 1/4 deyapti. Kosinus 2 alfani so'rayapti. Qaysi formula bu? Ham tuz berib ketdimi? To'g'rimi? Xo'sh. Oson so'rashing. 31da qanday yapti? Tangent alfani topyapti. Qanday ishlaymiz? Prosta mana bu ikkiga nisbatan mana bu 2 barobar kattami? Buni hozir men nima qilaman? Alfa taqsim 2 bo'lsa, tangentni teraveradi. Tushyapmi? Mana bu yerda tangentni 2 beta turgan deb qoladi. Tangent to'xtaydi. Bu turibdi, qarang. Mana buni tangent 2 kere alfa taqsim qilish mumkin. Ya'ni bu qanaqadir burchak va uni bu 2 karasini qanaqadir burchak deb qo'ygan. Qanaqadir burchakni bizga yo'lchi alfa taqsim 2 alfa deb tasavvurlaydi. Alfa taqsim 2 ni alfa deb tasavvur qilsanglar, alfa bu yerda mana bu alfamiz 2 alfa deganday bo'lib qoladi. Shunaqami? Formula qaysi bo'lishi kerak? 1 minus tangent kvadrat deb tangent 2 alfa formulasini faqat alfalar o'rniga alfa taqsim 2 qo'yib yozamiz. Tushundinglarmi? Mahrajchi mana savollar bormi sizga? Qarang, tushunmayotgan joylar bormi? Faqat bola mening do'stimga joyini bilasan. Bu 8 ham xuddi shuni qarang. Tangent alfa taqsim 2 minus 2 deb beryapti-da. Keyin so'rayapti, sinus alfa nima edi? Biz sinus alfa demaymiz, sinus 2 kere alfa taqsim 2 deymiz. Bu qanaqa formula? Xuddi tangent alfa berib, tangent 2 alfani so'rash kerak. Sinus 2 alfani so'rashga o'xshaydimi? Universal formulami yoki odatiy standart formuladan chiqadimi? Universal, to'g'rimi? Formulasi qanaqa edi? 2 tangent alfa edi. 2 tangent endi alfa taqsim 2 bo'ladi. Mahraj ham 1 plus tangent kvadrat alfa taqsim 2. Bo'ldi, mana qiymat bu. 2 kere minus 2 taqsim 1 plus minus 2 ni kvadrat. Ya'ni alfa taqsim 2 ni mana qiymat plus 2 bo'lib qo'ymaydi. Sizga degan narsa borda. Atamasmi? Agar Zo'r bo'lyapti. Mana joylar oldi. Bir tarafga essa shamol oraya cho'zsin. yirtilib ketadi. Tabla ketadi ham. Yomon namolaydigan savol. Chinga qaramasdan. To'g'ri, qarang. Tangent alfa taqsim 2 beryapti. 1 taqsim 4 sinus alfa so'rayapti. Buni bir qadam bilan mana bu savolga ketib qo'ysaydi bo'ladi. Qanday? Tangent nimadir 1 taqsim 4 bo'lsa, tangent. Tangent o'sha narsa 4 ni o'zi 1 taqsim deb bo'ladi. Chapparlasi. Da, 4 bo'lib qoladi. Bo'ldi, o'sha mana bu narsani nima deysiz? Ay. Shuni qara.
Hozir Darazanda shu siz o'zingizga yetib bo'lsa deyapti. 37 soat. Mayli. Ustoz mahallani chaqiradi. Kim? Valla singiz bormi? Jan. Salom alaykum. Unaqa odam kelgan yo'q bugun. Kelmadiki bugun. Ishonmayman. Mana qara. Hello. Qarang. Mana bu nima bo'lib qoladi? Nechinchi o'ray bu? To'g'rimi? Ismalash minus keladi, sensorligi yo'qmi? Misol, sensorligi. 4-chi o'ray minus chiqaradi. Ismalash yo'qmi? Xo'sh, kosinus 2. Keyin kosinus 2 ga qaysi formulani topamiz? Sinus bo'yicha topamiz, to'g'rimi? Minus 1 minus 2 sinus kvadrat. 2 sinus kvadrat alfa minus 1. 380 3 beta. Tushundinglarmi? Arifmetikasini qo'yish o'zingizga bo'ladi. Davom etamiz. Qiling arifmetikasini. 360 bittadan 532 bo'ladi. 3 beta taqsim 2 270. Mana. Endi nima bo'ladi, kelar. Endi nima bo'ladi? Bitta joydan mashinadan birdan olgingiz chiqadimi? Chunki mana keltirish formulada bittasi 2 pi, 3 bittasi 2 pi lar birinchi oldida musbat bo'lib ketishi kerak. Bu chisti kosinus alfa ekrandagi oldagi minus kosinus 2 alfa qiladi. Endi qaranglar, mana bu 9-misol nima edi? Bu berilgan misol nima qilishni majburlaydi bizani? Formulani faqat kosinus ko'rish bo'yicha yozishdi. Bo'ldi, davom etib ketasan, hop. Cho'lashmayman bu yo'lda. 40 endi. Qarang. Davom etamiz. 42-misol. Bu yerda hammaga 42-misol. Kosinus alfa nima deyapti? Shunaqa bo'lib Kosinus alfa bir taqsim to'g'rilayapti. Endi qarang. Nimani so'rayman? 2 sinus alfa plus sinus 2 alfa taqsim 2 sinus alfa minus sinus 2 alfa so'rayman. Buni ishlash qanaqa? Qarang, mana bu formulasi qanday yoziladi? 2 sinus alfa kosinus alfami? 2 alfa yonida turibdi. 2 sinus alfa kosinus alfa yo'ladimi? Qarang. 2 sinus alfa plus 2 sinus alfa kosinus alfa taqsim 2 sinus alfa minus 2 sinus alfa kosinus alfa. Qarang, 2 sinus alfa olib chiqamizmi? Olishsa nima bo'ladi? 1 plus kosinus alfa taqsim bu yoqdan 2 sinus alfa olib chiqsa edi 1 minus kosinus alfa. Bo'ldi. 2 sinus alfa qisqarib ketyaptimi? Bu yo'q o'zingizga ishlatsangiz kerak, 1 plus kosinus alfa, ya'ni 1 plus 1 taqsim 4 taqsim 1 minus 1 taqsim 4. 0 dan 6 chiqardi. 5 taqsim chiqadi. Davom etaveramiz. 42 ketdi. 42 dan keyin bu yoqda qarang. Bir xil misolda ko'payganda
46'ni ko'ramiz. Tangens alfa deydi 1 taqsim 5 shunday bo'lsa 2 kosinus kvadrat alfa minus sinus 2 alfa taqsim Mana bu. Biz sizga chingiz bor. taqsim qaraydi. 2 kosinus kvadrat alfa plus sinus 2 alfa deyapti. Qanday ishlaymiz bu? Erta bormaysan. Shunday sinus 2 alfalarning formulasi uchun yo'l olamiz, to'g'rimi? Qarang. 2 kosinus kvadrat alfa minus yo'q. Tangens uchun yo'q, mana bular yo'qolmay qolasan. Buni oson keladi javoblar, qarang. Sinus alfa kosinus alfa taqsim 2 kosinus kvadrat alfa plus 2 sinus alfa kosinus alfa. 2 kosinus alfa olib chiqamizmi? Kosinus alfa minus sinus alfa. Bu yoqda 2 kosinus alfa olib chiqsanglar, kosinus alfa plus sinus alfa. To'g'rimi? Bo'lma, masalalarimiz juda ham oson hal bo'ladi. Mana bunaqa narsa bo'lib qolsa, qo'rqmanglar. To'xta, faqat kosinus va sinusga karalik bo'lib qoldi-ku, bog'liq bo'lib qoldi. Lekin tangens berilgan, nima qilamiz? Shu paytda eslaydi, nima bu tangens? Sinus taqsim kosinusmi? Ikki tarafdan suratga maqacha shunday kosinus alfa bo'laveradi. Tamom. Kosinus alfa bo'laversa, qarang. Mana kosinus alfa bo'linsa 1, mana bu bo'linsa-chi? Mana bu 1 bo'lmasa. Kengsi. Tushundinglarmi yo'qmi? Tushunmagan kal. Davom etamiz. Kim? Javob. Bildiğin sağlam xuddi shunaqa qaranglar, transayt bo'lsak, 2 kosinus kvadrat alfa minus sinus 2 alfa taqsim katangens alfa bolalar savol so'raydi. Mana bu yo'lda qanday qilish kerak? Tangens alfa topib ketish kerakmi? Chattanmas. Kitob o'qib berdingmi, nima bo'ldi? Kosinus kvadrat minus nima edi? 2 sinus alfa kosinus alfa taqsim 2 sinus kvadrat alfa minus 2 sinus alfa kosinus alfa. To'g'ri? Mana juda ham oson keladi. Ikkilar hammasidan ketadi baribir, to'g'rimi? Olib chiqsanglar. Keyin nima olib chiqamiz? Bu yoqda kosinus alfa olib chiqamiz. Bu yoqda kosinus alfa minus sinus alfa bo'ladi. Bu yoqda sinus alfa olib chiqamiz. Bu yoq sinus alfa minus kosinus alfa. Natija. Nima qilamiz ikkovini? Mana bu minus qoladi. Qarang, mana bu katangens minus chiqsa minus katangens alfa. Bo'ldi. 4 taqsim 3. Javob. Keyingisi. Mana bu misolga qaraylik. 55 gacha bo'lgan bir xil misollarga faqat bittasini bo'lib berib ketaman. Xo'p. Ketarli. Xafasangiz o'tdi. Azmaydi. Qarang. Arziydi. Kosinus alfa minus sinus alfa keyin minus 1 taqsim 3. Sinus 2 alfani so'rayapmiz. Qarang. Sinus 2 alfa so'rayapti. Nima degani? Sinus 2 alfa. Sinus alfa kosinus alfami?
Qachon mana shunday ko'paytma hosil bo'ladi mana shunaqa payt? Tipa A minus B berilgan, A 2AB ni so'rayapti. Kvadrat ko'tarish kerakmi? Bunaqa misolni sizlar nomiga qaramaysiz, strukturasiga qaranglar, ayirmani berib qo'yib, ko'paytma so'rasa, milliard marta qilganmiz bu ishni. Qilganmiz bu ishni, milliard marta qilganmiz. Aziz qarang. Kvadrat ko'taraveraman. Kosinus kvadrat alfa plus sinus kvadrat alfa minus 2 kere sinus alfa kosinus alfa yozaman. Teng 1 taqsim 9 tushundinglarmi o'zga ham yo'qmi? Men bekor kvadratni birinchi yozib olaman ki ay ikkilangan ko'paytmalarni men keyin yozdim. Savollar bormi menga yo'qmi? Ha? Rahmat. Mana bu narsani iching hamma. Bir yeting. Mana bu narsa nima edi? Yaxshi. Issiqni ko'rmaysiz. Yaxshi. Bu yo'q qolasizlarmi? Davom etamiz. Kash bu tisi. 8 taqsim 8 taqsim 9. 8 taqsim 9. Imzosida 8 taqsim 60 gacha bir xil ekan, qarang. 60 ishlab ketaman, 60 gacha bir xil. Tangens alfa plus kotangens alfa teng minus 5 deyapti-da. 60 eng yoqlisi ishlab ketyapti. Yaxshilab e'tibor bering. Keyin so'rayapti. Sinus 2 alfani toplaydi. Bu yerda misolni oson usul bu. Universal formula ana shu yerda turgan bo'ladi aslida. Qarang endi. Katangiz yo'q ketamizmi? Katangiz bir tasdiqlangiz ketasiz. O'zi mana bu so'ralganda nima so'ralyapti aslida? 2 tangens alfa taqsim 1 plus tangens kvadrat alfa. Tushundingmi? Mana shu aynan mana bu degani imенно mana shu ko'rinishda qidiryapman. Chunki bu yoqda tangens bor, ma'lum. Sen bilibsan. Şey olmaz ajramizmi? Tangens kvadrat alfa plus 1 qoladi tepa. Shuni chap qo'raman misol. Bu yoqni bu yoq. Tangens alfa taqsim 1 plus tangens kvadrat alfa yozsam hech narsa qilmaydi, deymanda, to'g'rimi? Minus 1 taqsim 5. Shuni 2 ga ko'paytiraman. Mana bu yerga qol. Sinus kvadratdan sinus kvadrat. Buni hisoblamas. Minus 0 to'g'ri qoldi. Mana javob. Savollar bormi? 08 mi? Endi o'tir 2 ga ko'paytir. 2 ga ko'paytirsa. Davom etamizmi? Xo'sh, 13 dan buyog'ini soddalashtiring keyin. 60 dan so'rayman. Qanaqa qilamiz endi? Ha? 60 dan so'rayman. Ha, yo'q, o'zingiz ishlaysizlar. Yo'q, o'zingiz ishlaysizlar. Ko'rib berib ishlataman-da. Aka shu bilan turgin. Pauza qil, o'chib tashlaylik. Zaratga o'nta qo'yilgani. Haqiqat qilmoqchisan hozir. Qat'iy qilamiz. Ha, bo'ldi, hamma qilarkan. Bo'ldi. Ma'lumot chiqarib. Ha. Shunaqa, keyin istaymiz. 3 ishlaydi, ha, katta misollarda bu yo'q. Bo'ldi. Nechtasizlar? 32 ta deylar. Imtihon kirib chiqasizlar-ku, aziz. Chiqqan natijang chiqquncha kelib turasan lekin. Tushundingmi? O salla qanaqa nima qilib chiqishingni bilmayman-da chunki. Surpriz qilib chiqmaydi katta. Kulgili emasmi? Bo'lishi mumkin. Agar shunday bo'lsa, keyin nima deydi? Sen men san ko'ngling o'rtganim foyda yo'q. Qolasan ishlaysan dalchi Alloh qo'yincha. o'n 15 berganmi yo 15? Kecha o'tgan formulamizni ishlatasan.
Orada. Güzel, nasıl yapıyorsun? Ana. Şey. Geri. Bravo. Çok Qarayın. Mana nima formas? Buni endi qaranglar bo'ldi. Mana bu ikkovini joylashtiramiz, mana bu ikkovini joylashtiramiz. Kechagina o'tgan bitta formulamizga tushadi. Joy almashtirib olsangiz ko'radi, nima deydi. Prosta betdan o'rniga ham, alfa o'rniga ham boshqa narsalar kelgan. Qolib qaysiga tushayotganiga e'tibor ber. Set o'chirdi. Birdan ko'rib. Yo'q, top o'ynayapti-da. Shamol bo'lyapti, sizlar deyapti bir. Qaysi formula bu? Sinus alfa cosinus beta minus sinus beta cosinus alfa. Sinus alfa. Alfa o'rnida 3 alfa kelyapti, beta o'rnida alfa kelyapti. Tushundingmi? Tepani yoz. Teng. Sinus 3 alfa minus alfa. Plusmi minusmi? O'rta minus sinus bo'ladi. Do'stga qaraymizmi? Ha? Gari o'tirib yeyman qanchadan oldi? Mashina. Bormi? İki sonuç oldu. Молодец. Kings diyoruz. Çıkan odam 3'te 4'te ishlayveradi chi. Sovuq ishlagacha. Ustoz. O'tiraverasizmi shu yerda? Ha? O'tiraverasizmi shu yerda? Tamam. Ya, просто o'tirsiz o'tiring. O'zim eski joyimga qaytib bo'lsam bo'ladi. Ta'sir yo'q faqat. Mana olib chiqsa bo'ladi. Cosinus to'ralfa kerak, sinus to'ralfa shuni olib. Odamga birinchi shakl ber, keyin ikkinchi shaklni aytma. O'zi o'ylab ko'r. Hovuz kattaroq odam basharab qo'y. Smolniki. Ya bu anaqa deyiladi. Endi qara, bola. Ha? Uylar bo'ldi, boringlar. Qayerga ochdingiz? Yo'q, mana bu 3 ta 2 ga ko'paytirib 2 ga bo'l.
Mana bu narsa qaysi formulaga kiryapti? Qaysi formula bu? Hadi. 2 ko'paytirib. 2 ko'paytirib. Ha, to'g'ri. 2 ko'paytirib 2 bo'lsa, 40 bo'ladi. Давай. Qaysi formulaga kiryapti? To'g'ri alfani alfa tasavvur. Yakshami ham bekor bo'lasizlar, to'g'ri? To'g'ri olganga ham Ketganingdan keyin bilmayman, qanday bo'ladi. Biz qonunimiz haqida. Sir natijaga chiqib kelib o'qi. Ishlaysan. Hech kim bilmaydi, nima chiqarishini. Umid Umidga hazillashib 1 plus olsaylar, mana tekinga o'qitdim, $50 berasiz desam, yo'q bo'lib qoldi. Hazillar bo'lmaydi. Nima qilayapsan? Mana bu narsa o'z 8 alfaga keladi. Nimaga bilasan? Mana bu bitta argument tasavvur qil. Kosinus kvadrat 1 balon minus sinus kvadrat 1 balon. 2 kosinus 1 balonni to'g'ri kosinus 2 kere to'g'ri. Tushunaymi? Mana bu alfa tasavvur. Kosinus kvadrat minus sinus kvadrat. Kosinus 2 kvadrat. Просто alfa o'rnida alfa emas, nechaga kiradi? Nechaga kiradi alfa o'rnida? Bu yo'g'i endi 2 kere to'g'ri bo'ladi. 2 kere alfa bo'lmaydi. Mana bu ham qaysi formulaga kelyapti? Qarang. 2 kosinus alfa sinus alfa ko'paytmas. Qaysi formulaga beradi? Sinus 2 alfa. Faqat qarang. Mana bu narsa sinus 8 alfa bo'lib qoladi. Chunki argument alfa orasida to'g'ri alfa kelyapti. Tushunyapsanmi yo'qmi? Yo'q, mana kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa nima beradi? Kosinus 2 alfani alfa o'rnida to'g'ri alfa kelyapti, to'g'rimi? Yo'q, yosh emas. Bu o'sha mana kosinus 8 alfa bilan sinus 8 alfa sinus 8 alfa kere qara. Kosinus 8 alfa taqsim 2. Yana 2 ko'paytirib bo'lsa nima bo'ladi? Sinus 16 alfa keladi. Qarayapsizlarmi hamma? Ko'ryapsizlar? Yana kattalashtiradi. Sinus 16 alfa taqsim davom. So'z isboliy bitta emas. Ha? Isboliyda bitta bo'ldi. To'g'risi? Qattiq tur. Mana ishda tur. Ikkovini berdimi? Mana. Kelmaganlar kimlar edi? Javob chiqib nima qilasan? Shu javob ma'lum desang. Davom etdi. Kimlar kelmagan? Yana. Dilshodga berib qo'ygan yo'q. Qani, yo'q. Berolmasa ham mar, tursin sizga qaytib rasmiy tashib qo'yganmi? Tekshirilgan, ta'kidlamayapti. Keyin Suhrov Qoqirjon. Yana bittasi bor edi. Bittasi mana shu ishda. Yana kim yo'q? Ha? Yo'q, Sanatjon Dubayga ketdi. Bo'lsa, Asadbek, привет deysan. Bir tasdiqdan insalfaqa mana buni ham qara. Tangins 2 alfa formulasi 2 tangins alfa taqsim 1 minus tangins kvadrat alfa-ku. Buni fizikada o'lchash. 1 minus tangins kvadrat alfa taqsim 2 tangins alfa o'lchash. Mana buni bir taqsim deb olasan. Keyin hamma tangins alfa qo'yadi misol. Bir x deb olsa ishlaydi.
Nechta variant beraveradi? Tekshirdilarmi variantga qarshi? Kaldi bormi? Ani isbot ketmadi. Chiroyli. Uchib. X qolib ketdi mana hozir. Qara. Mana buni to'g'ri yo'yding. Alfa qolib ketdi. Mana bu yoqda yo'yilmadan tashqari ikki turibdi. Shunda shu. Mana shu. O'chirganda qo'ling bilan yozing. Mana ikkilab ketadi. Mana shu. X minus 1 taqsim x plus 1 minus x kvadrat taqsim x. Qara. Mana bu kasr qismlar bitta liniyaga tushmaydi. Nima aytganingizda Minus 1 plus 1 minus x taqsim x. Minus x. Javobni qo'ying. Yo'q chiqadi. Yo'q, umuman misol javobi nol. Tayin sarfi hechligidan qat'iy nazar nol misol javobi. Tayin sarfi nol bo'lsa bo'ladi. Tayin katangis nol bo'lolmaydi. Aytsang, tangis nol bo'lsa, katangis mavjud emas. Chunki bir taqsim nol qoladi. Katangis nol bo'lsa, tangis mavjud emas. Bu misolni javobi tanginsni любой qiymatdan qat'iy nazar nima chiqar ekan? Nol chiqar ekan. Chunki tangis chiqarib ketdi oxirida. Nechta variant beraveradi? 6 ta beraversam yetadimi? Yo'q. X 12. beting Bir joyingga o'tdi. mavzu o'tmayapman. O'zi bugungi mavzuni ishlaganlar ketadi, ishlamaganlar qoladi. Ana, tasvir oldimku.